Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalini qadrli obunachilar. Do'stlar, biz Farg'ona viloyati Rishton tumaniga keldik. Elmurod akam joylariga Demus brand asosida stanoylar chiqyapti, ko'ryapsizlar, gellar. Xudo xolasa sizlarga shu biznesda zo'r qilib yoritib beramiz. Murodjon akam kelibdilar mana, xudo xolasa Qashqadaryodan keldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, qadrli obunachilar? Aha, Qashqadaryo qayerdan keldingiz? Qashqadaryo Qarshi tumanidan keldim. Qarshi tumanidan keldingiz. Demak, siz gel apparatini sotib oldingiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Hozir qachon bo'ldi kelganingizga? 2 kun davomida mana shu kelib, o'rganib, shu qanday chiqarish retseptlarini o'rgatishdi. 5 xil retseptni o'rgatishdi. Hozir 5 xil retsept asosida mana tayyorlab ko'rdik. O'zingiz tayyorlab ko'rdingiz? O'zimiz tayyorlab ko'rdik. Mana shu tayyorlangan ichida o'zim tayyorlaganimiz hozir. Ha, tayyorlaganingiz bor. Demak, siz kelib chetda amaliy bir yo'li o'rganib ketyapsiz, to'g'rimi aka? Amaliy o'rganib. Xudo xolasa tushunarli bo'ldimi, lekin misol bizga tushunarli, endi hamma narsani bular o'rgatib, mana o'qib turishgani uchun bizdan vaqtimiz ham tejaldi. Tejaldi. I samarali ana ham ko'rdik. Ancha nima qildi? Foydali. Foydali maslahatlarni hammasini berib, qanday savol bo'lsa o'shalarni berib, o'sha savollarga javoblarni olib, i undan tashqari boyagi ketadigan mahsulotlar haqida ham chuqurroq chuqur retseptlar olib, o'sha odamlardan kimdan olish kerak, qayerdan olish kerak, hamma nomerlarigacha oldik. Endi inshaalloh faqat borib boshlash qoldi. Xo'p, siz necha pul bilan boshlayapsiz? Mana o'sha yurtdoshlarimizga o'zingiz hali ishonchli bo'lsin degan maqsadda bir o'zingiz aytsangiz taxminan. Apparat endi to' anonsigacha shu 2000 atrofiga yaxshi biznes boshlab yuborsa bo'ladi. Ha, demak 2000 atrofida boshlab yuborsangiz bo'ladi. Endi u daromadi sotuvga qarab, to'g'rimi aka, xudo xolasa. Qancha ko'p sotilsa, shuncha daromad ham shuncha ko'payadi. Sizga katta rahmat. Xo'p, do'stlar, mana Murodjon akamdan ma'lumotlar olib o'tdik. Do'stlar, xudo xolasa endi sizlarga stanoyda batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Assalomu alaykum, Elmurod aka, yaxshimisiz aka? Charchamang. Va alaykum assalom, Ravshanbek, yaxshimisizlar? Tinchsizlar? Rahmat aka, mehmonimiz kelgan ekanlar, stanoyda olgan Murodjon akam barcha ma'lumotlarni berdilar, kushim, balki kelib o'rganibdilar, boshqa qildilar, o'shanga xo'p, kelishadigan bo'lsa, qiyin emasmi aka o'rganganim misoli? Yo'q, bemalol. Mana sharoitlarni qilib qo'yganmiz, stanoylar bor. Kelib bemalol o'rganib ketishyapti. Chiqarib, mana shu yerda ha. 1-2 kun qolib, shu yerda misol uchun o'rgandim deyish kungacha, misol uchun shu yerda qolib, bola bilan billalashib, mana gellarni chiqarib, boshqa shu yerda bemalol. Kelib syomka qilib olsa ham bo'laveradi aka. Bemalol, daftar ruchka bilan xohlasa nima solishyapti, nima qanday solishyapti, yozib olishadimi, syomka qilib olishadimi, bemalol hamma joy. Xo'p, aka, endi hozir apparatimizni sotib olsa necha pul bilan boshlasa bo'ladi hozirgi kunda? Keyin dastlabkilar qanaqa ishlaydi ham aytib o'tsak, birinchi o'rinda necha pul bilan boshlab olsak bo'ladi? Hozir stanogimizni narxi mana shu stanogimiz 200 litrli polni mana nerjavika bilan ichib tashkil etadi. Ha, nerjavika 304 markasi, yaxshi markadan mustahkam qilingan. Ha, 2 litrini. Mana shuni 1200 qilib beryapmiz, kelishtirib beryapmiz. Kelishtirib beringlar. Ha, kelishtirib beryapmiz. Uzoqdan kelganlar bo'lsa, misol uchun yo'l kirasiga o'sha dostavkasini kelishtirib beryapmiz. Ajoyib o'tib berilyapti. Mashinalar ham qilib beriladi, xudo xolasa topib. Bor, ha, mashinalar bor. Ham topib. Yetib berishyapti. Xo'p, masalligiga qancha pul ketadi taxminan aka? Mahsulotiga boshlanishiga gidete ximikatlariga 3 million atrofida pul ketadi. 2000 bilan zo'r boshlab olsa bo'ladi. Bo'ladi. 2000 bilan xudo xolasa zo'r boshlab olsa bo'ladi aka, xudo xolasa. Xo'p, endi hozir bu necha litrli? 200 litr. Nimasi qanaqa bo'ladi garantiyasi? Garantiyasi, sertifikat, ekspertiza xulosasi hamma yog'i bor. Bor, chiroyli qilib beriladi, dokumentlari bor. Dokumentlari bor. Reduktorlari yangi, hamma yog'i misol uchun yangi, stanok faqat yangi detallardan ishlatilgan. Ha, demak, detallari yangidan ishlatilgan, eski narsa qo'shilmagan. Xudo xolasa chiroyli uzoq xizmat qilinadi. Xo'p, endi aka, dastlabkilar qana bo'ladi, pul o'tkazmalari? Pul o'tkazish o'sha shotga ham bo'laveradi, plastik, naqd pul, hammasi bor. Xohlagan to'lovda to'lov. Chet elda yurgan ukalarimiz bemalol pul to'lov qilsa, uydagilarga olib borib tashlab keladi. Xo'p, aka, bizdan chiqishadigan bo'lsa qana bonuslar bor? Bonus qilib bering endi. Bonus kelishsin, mana telefon qilsin, kelishsin, ko'rishsin, yoqsa ma'qul kelsa mana bu chiqargan mahsulotlarni ko'rishsin. Yoqsa ma'qul kelsa mana shu ham Murodjonni o'zlari chiqardi. Murodjon aka o'zlari chiqardi. Qarshidan kelishdi, o'zlari chiqarishdi. Mana sifati, quyuqligini ko'ryapsiz. Xo'p. Kelishsin, ko'rishsin, yoqsa ma'qul kelsa pulni kelishtirib beramiz. Boshqa yana suyuq geldan tashqari kapli, quyuq gel, ularni ham o'rgatamiz. Shampun, antifriz,
ularda ximikatlari, formulasi hammasini qo'shib beramiz. Demak, ichida bonus. O'zi alohida sotishadigan bo'lsa, 300 dollardan baland bo'lsa kerak, to'g'rimi retsepti? Demak, sotib olishgandan keyin ularni ham o'rgatib berilaveradi. Bemalol chiqarib, bizneslarni qilsa bo'ladi. Do'stlar, mana sizlarga chiroyli qilib qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tdik. Agar biror nimaga tushunmagan bo'lsalaring, shu nomerlarga telefon qilsalaring, chiroyli qilib tushuntirib va sizlarga dastlabkilarini kelishgan holda yetkazib beriladi. Ravshan TV'dan oldim salari, albatta bonuslari bor.